Voy, maza qilib uxlabman o'zim zo'r kravatimda. Nima? Sundug'im qani mani? Olmoslarim qani? Bo'lmish. Maka bo'lmish. Bo'lmish. Narsalarim qani meni? Qo'lingdagi nima unda? Qoch orqada creeper. Bo'lmish. Bo'lmish maka. Narsalarim ber meni. Qo'lingdagi nima unda? Hech yo'q. Qochma aytdi. Creeper kelyapti oldimga. Yo'qol. Bo'lmish maka. Narsalar uyingni tekshiraman. Ha, boy aka, boring tekshiring. Faqat meni urmang. Hozir uyingda narsa topib olsam qaroma. Topib yomon qiladi. Maka bo'lmish. Ketyapman, hech narsa yo'q. Qo'lingdagi oltinimni ber unda. Yo'q u oltin. Qo'lingdagini deyapman. Ke. Qo'limdagini beraman. Qani meni narsalarim? Siz narsalar yo'q u boy aka menda. Ber dedim. Maytagi sondig'ing qani? Sondig'im yo'q men bo'lmishman. Sondig'ing bor edi. Ya boy Qani? ko'rmisiz siz? Qani dedim narsalarim. Cho'ntagimda. Men qaychi bilan hozir kesaveraman seni. Mana, mana, cho'ntagimda. Mana. Ber. Qolgani qani? Poldan shuni topib oldim. Va Yerdan. Nimaga topding? Nimaga olding? Maka. Yurayotgandim menga kirib ketdi. Nima qilay endi? Maka. Bo'lmish bo'lsam ham men Narsalarim ber. o'g'ri emasman, men bo'lmish bo'lsam ham sizga o'xshagan. Bo'lmish. Yo'qol bo'ldi. Bo'ldi. Uyingni qidiraman men. Bo'pti, bo'pti. Yo, bu aka bizni zo'rg'a qurganman. Yo'qol. Hop, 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 hop. O'zi loyli uy ekan. Bu yer taglariga qanday qani u? Eshigingni ham buzib yuboraman kerak bo'lsa. Bo'lmish, qanisan? Deyapman, men nima qilay? Ey, baki, qani dedim. Ikkita jonim. Qayoqqa bekitding? Berdim, o bitta topib olganim, ikkita jonim qoldi, urmang, bo'ldi. Eshigimni bering. Vay, qanaqa nas botgan. Eshigingni ol, nas bosgan. Ey, urib yorib olaman. Urmang, urmang, urmang. Qani meni boyligim? Menda emas. Qanday senda emas? Qayerdan bir kirib? Boshqa odam yashaydimi biz rayonda? Ha, u yerda bitta bo'lmish bor, boymi? Qani? Mana bu yerda. Qayerda? Nerda? Hozir. Bu yerda. Kim aldayapsan? Men bu yerda 2 yildan beri yashayman. Ya, kecha kecha kirib kechib keldim. Menga farqi yo'q. Bu yerga boring, ashuni olish. Yo'qol. U o'g'ri meni ham narsamni o'g'irlagan. Nima aytaymi? Sasqigan go'shimni o'g'irlagan. Sen bo'lmas, qani meni boyligim? Kravating tagidami? Yo'q. O'zi kravating ham yo'q ekan seni. Sizga nima boy aka, sizda ham bor-u. Senda yo'q ekan shu kravat. Bo'lmish qani dedim. Yo'q menda boy aka. Qanday yo'q bo'ladi? Bo'pti, uyingizni o'ltiraman men. Maki. Uyimga tegsa kesib yuboraman seni. Bo'ldi, hop, hop, hop. Kesib yuboraman, qaychim Bo'ldi bor. aka, bo'ldi, bitta kelishaman bitta narsaga. Qo'lingdagi nima unda? Hech narsa yo'q-u. Bu oltinimi? Bo'lmish. Maki, maki qalsa bo'lmish. Voy yangi ket. Bo'lmish. Va u qani qolgan narsalarim? Kitob beraman. Yor. Bo'pti, qo'yib oling. U narsani olib olay, to'xtab tur. Sen Oling. nima yeysan sen o'zi? Bu qiyin. Uch sasiydi bu baliqlaring. Bu qiyin sizga o'xshab ketdim men, ketdim. Ketdim. Qani men narsalarim? Maki, Cho'ntagim doim. sen ushayman u bo'lmish. Bo'lmish. Bolalar qo'rqyapti. Bo'ldi. Bo'lmish. Yeymiz. Chiqib ketaman. Uyini portlatib yuboraman dinamitim bilan. Bo'ldi. Chiqib ketdim men. Ha, bu bo'lmish haromi. Qayoqqa bekitdi bu bo'lmish? Ye nima bu sondiq bu bo'lmish. Sen harom bo'lmish. Kelgan sen bo'lmish. Do'stlar bu bo'lmish. Вообще telib ekan, o'g'ri ekan bu bo'lmish. Maka bo'lmish. Bo'lmish. Maka hozir kesib yuboraman sen qaychimda. Bo'lmish. Bo'lmish ekan rostdan bu. Boy aka topibdi bekitgan narsalarni. Boy aka, boy Ya, kechiring. bo'lmish. Kechiring, kechiring. Va bo'lmish. Kechiring. Nima men narsalarni o'g'irladim? Bo'lmish. Ushlama sen bilan, ushlama aka, aka, achadan bir nima? Voy, bo'lmish. Aka, urmang. Kesib yuboraman, palkamni uraman, maka. Yuz yo'qotib qo'yasiz. Menga farqi yo'q. Nima ne narsalarni o'g'irlading? O'g'ri. O'g'ri. Seni indamam, boy, what you E boy. E bo'lmish, maka. Senga, maka urishamiz. Yo'q E senga. bo'lmish. Bor yo'qol. O'zi bitta. Yana bo'ldi, yo'qol, bu yerda yashamaysan qaytib. Sen sota olaman uyingni. Yo'qol. Uying qancha turadi? A? Uying qancha turadi? Puling yetmaydi. Qancha turadi dedim, sen meni uyat qilyapsanmi? Makigin sen. Sekin men boy aka. Maki. Men boraymi, bor yo'qol. Shunday, man, Bobik, man. Yo'qol. Bobik, Bobik. Sen uyni sotib olaman, bo'ldi. Qani hokimni oldiga boraman men. Mana Bobik mana. Aytaman, bomij uyni sotib olyapman, hokim Bobik. deyman. Bobik. Qani u Bobigimiz? E Bobik. Yo'q, hokimga aytaman Bobik. men. Bak, bak. Bobik. Seni uyingni sotib olaman men. Meni sotib olma. Suyagim. Bob, nima deyapsan, maki? Bobik. Bak. Senda palkam tushib ketdi qo'limdan. Bobik, Maki, come on, Bobik. E. Mana ma Bobik. Maki, Bobik, Bobik, E, Bobik. Bomij. Bobik, Bobik. Maki, bomij. Suyak mana. E, bomij Suyak hozir mana. kesib yuboraman. Suyak mana, suyak, suyak. Çek, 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 çek. Bomij. Suyak mana, suyak mana. Bobik. Bomij yo'qol. Bobik, Bobik. Ko'ryapsizlarmi, boy ekan, bobligi. E, do'stlar, bu bomij bo'lmagan, bomij ekan. Nima Ya. turibdi bu bomij, ey. Boy ekan, bo'ldi. Bobik, boy ekan. Yo'qol, bo'ldi, bomij. Do'stlar, bu bomij indamasam o'zidan ketadi. Bo'ldi, ey. Undan ko'ra men uxlayman. Bu bomij indamasam, Boy bo'lsam ham yutaman. ey, men do'stlar, men endi вообще man. O'tgan safar esinglarda endi men ham shunaqa edim, men to'g'ri, lekin men bomij, lekin boy aka men topolmadi. Men endi dakansa solishadigan bolaman. Endi hozir men yomon bo'lib ketdim, do'stlar, bo'pti, gaplashamiz. Agar yana qanaqadir fikringlar yoki 3-qism chiqsinmi, hamma narsasini kommentariyada yozib qo'yinglar. Просмотр uchun rahmat. Like bosinglar. Agar qanaqa g'oyalar bo'lsa yozinglar. Men uxlayman undan ko'ra.